مرتی گیت نی کوکسی ده سرسان برگین اتله دوست و سیوگی ایچی ده قالگن الاولی یوره سویب سلو دل برن آشکار ایتب خسلره کنگیل قبرگه برن سالگن الاولی یوره الاولی یوره الاولی یوره یوره الاولی یوره الاولی یوره مرتی گیت نی کوکسی ده سرسان برگین اتله دوست و سیوگی ایچی ده قالگن الاولی یوره Menga qara Mahmud, undan ko'ra qo'y. İstasang, meni loyihamda ishla. Mayli, senga 20% ajrataman. Uzr. Do'stim. Seni 20%lik sadaqangga zor emasman. Mahmud, men biznesda faqat tengga teng ishlayman. Salomat bo'l. Mahmud, Mahmud. Mumkin mi? Uyinga sovchilar borganini xabaring bo'lsa kerak-a? Onang to'yga rozi bo'ldilar. Shunga buni nishonlashimiz kerak deb o'yladim. Sen narsalarni yig'ishtirib chiq. Men o'zim xonamda bo'laman. Keyin ikkalamiz zo'r restoranga borib, buni nishonlaymiz. Bu azamatdan qutula olmayman shekilli. Oyjon, nima bo'ldi? Kayfiyatingiz rasvo-ku? Endi bu uyda qirolicha bo'lmay qoldingizmi? Boshingizdagi toj izob qo'yishdimi? Taxtdan tushirib yuborishdimi siz oyijon? Zordan zo'r chiqsa degandek. Ko'chadagi bir oyimcha sizdan zo'r chiqib o'tiribdi-yu. Siz ham uni zo'rligini tan olib, bir pasda pastga tushib qopsiz. Eh, esiz. Afsus. Sizi bunchalik tez yengilasiz deb o'ylamagandim. Shunchalik ham irodasiz bo'lasizmi oyijon? Men bilgan yengilmas, tap tortmas. Qaysor qaynona, muborakon qani? Qayerga? Qayerga? Qayerga yo'qotdingiz uni? Qani? Qani? Mayli, men xonamga chiqa qolay.
mumkinmi? Keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men sizga aytgan dori keldi. 3 dona. Har kuni bittadan ichingiz kerak. Ertalabga ta'sir bilinish kerak. Tuzatsa bo'ldi. Mana. Bu ahvolda yotish jonimga ham tegdi. Avval sog'ligimni qadriga yetmagan ekanman. Ha, hamma shunaqa deydi. Men hamma emasman. Men shunchaki gapirdim, o'zingizni bosing. Endi yotib uxlasangiz ham bo'ladi. Sevinch. Sevinch qani? Biror joyga chiqdim ekan. Sevinch. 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 Tinchlikmi? Nega baqirib yuribsan? Sevinch yo'q. Birga ketmoqchi edik. Men pastda kutdim. Xonasiga chiqsam, yo'q. Qanaqasiga yo'q? Biror narsa demaganmiding? Yo'q, shunchaki agar xohlasang, biror joyda o'tiramiz degandim. Buni yomon joy yo'q-ku, to'g'rimi? Qolaversa, yaqinda turmush quramiz. Bunaqa xulosa qilishga shoshma. Ko'ramiz. Alo. Onasi? Ha, Sevinch uyga bormadimi? Mayli, borib qolar. Yo, o'zim shunchaki so'radim. Bo'pti, bo'pti, mayli. Yaxshi o'tir. Tushunmadim. Uyga bormagan bo'lsa, unda qayerda bo'lishi mumkin? Hayronman. Alo, Said. O'g'lim, qayerdasan? Ha, pastda bo'lsang, mashinaga chiq. Men ham tushyapman. Sening yo'qolib qoldi. Bilmadim. Yur men bilan. Hey, ovqatga kelinglar-chi? Bo'linglar. Keling, keling. Voy, oyijon. Mana bu yerga o'tir. Radoxon, siz bu yerga o'tiring. Qani. Voy, o'zim tayyorlardim, oyijon. Hech qisin. Qoling. Sizlarning joylar bu yerda emas. Tushunmadim. Mana joylar. Sen hali meni it o'rnida ko'ryapsanmi? Ha, endi odam bo'lmaganingdan keyin nima ham bo'larding? Sen it, o'g'li itvacha ko'rinib turibdi-ku. Agar it bo'lmaganingda begona uyga kirmagan bo'larding. Og'zingga qarab gapir. Men ham xuddi sendek bo'yni egasiman. Sen bilan huquqim teng. Esingdan chiqarma. Men ham Obid akani xotiniman. Meni ham o'g'lim Obid akani o'g'li. Bekorlarni 5tasini aytibsan. Bu uyni haqiqiy egasi men bilan o'g'lim. Qolaversa mana nabiraman bor. Ha, yo'q. Sen bilan o'g'lingni bu yerda haqqing yo'q. Yo'q. Shuning uchun senlarni o'rning mana bu yerda. Nima bo'lyapti bu yerda? Nima janjal? Bu uyda tinchlik bormi o'zi yo'qmi? Mana bu xotinchangiz, mana bizni itga teng qilib, mana bu yerga ovqat qilib qo'yibdi. Nima qilish kerak? Nima men itmanmi yoki bolangiz itmi? Bizni shunaqa haqorat qildirib qo'yib qarab turasizmi? Nimaga bizni haqorat qilyapti? Si
Sen hali meni oğlumni haqorat qilyapsan. Buni tomirida meni qonim oqyapti. U itvachcha emas, meni oğlum. Yur oğlum. Sağ bolasizlar. Iflos. Oyjon, yaxshimisiz? Keling, o'tiring. Joyingizga o'tiring. Ali. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi, bolam? Ha, keldim. Osiyo yaxshimi? Yomon emas. Qo'lidagi gipsini qachon yecharkan? Aytdimi? Yechib qolsa kerak, oyijon. Lekin biroz kutishimizga to'g'ri keladi. Nimaga? Osiyoni o'zi sal o'zimga kelib olay deyapti. Ha, bu nima degani? Bu gapi bilan sizlardan charchadim demoqchimi? Yo'q, oyijon. U sizni nazarda tutmayapti. Men aytyapti. Osiyo mendan charchagan. Bu nima deganing, a? Yana nimani boshlading sen, bola? Hech narsani boshlaganim yo'q, qo'y. Hamma narsani Osiyoni o'zi boshlayapti. Uni o'zi qanaqadir. O'zgarib qolgan. Vaqt kerak, deyapti. Menimcha u mendan sovib ketgan, qo'y. Kasallikdan tushkunlikka tushib qolgan. Bola, a sen shunaqa vaqtda unga dalda bo'lishni o'rniga vaqt kerak desa indamasdan kelaverdingmi, bola? A nima qilishim kerak, oyijon? Nima qilay? Qachongacha yalinay? Ayting. Uni deb sevinchdan voz kechgan bo'lsam, hamma aytganini qilayotgan bo'lsam, yana nima qilishim kerak? Men ham odamman-ku. Menchi shunchalik xudbin tosh bag'ir o'g'il o'stirdim deb hech ham o'ylamagan ekanman. Oyi, o'chir ovozingni. Agar meni onam desang-chi, Osiyoni shu uyga kelin qilib olib kelasan. Bo'lmasa sendek o'g'lim yo'q meni. Gap tamom. Onasi. Assalomu alaykum. Qizing kelmadimi? Yo'q, hali. O'zim ham xavotir olib o'tiribman. Hech bunaqa kech qoladigan odati yo'q edi. Ishqilib, tinchlikmi? Yaxshilikka bo'lsin-da. Kelib qolar. Qayerda yurgan bo'lishi mumkin? Bobur aka. Labbay. Men bo'lmasa bora qolay. Mayli. Shoshmay tur. Men kuzatib qo'yaman. Telefonini ham ko'tarmayapti. Tinchlikmi, ishqilib? Shoshmay tur. Agar singlimga biron gap bo'lsa, seni sog' qo'ymayman. Tushunmadim. Nimaga men? Chunki uni oxirgi marta sen ko'rgansan. U sen bilan gaplashgach, uydan qochib ketgan. Men aybim nima? Uni deb kasal paytida Germaniyagacha borganimmi? Yoki seni 2 marta yerdan chiqqan singlingga uylamoqchi bo'lganimmi? Yo'q, og'zingga qarab gapir. Qilinor. Dadamni hurmati senga indamay turibman. Yana singlim haqida shunaqa gapiradigan bo'lsang, ayab o'tirmayman. Urib abjag'ingni chiqarib tashlayman, tushundingmi? Qo'y yuboring. Senchi? Menga ko'p ham katta ketavermagin. Istasam hammasidan voz kechishim mumkin. Meni ham g'ururim bor. Agar dadang o'zlari aytmaganlarda, men ham sizlarning oilangizga bunaqa aralashib yurmasdim. Alo. Assalomu alaykum. Bolam, va alaykum assalom. Yaxshimisiz, qizim? Rahmat. O'z yaxshimisiz? Ha, rahmat. Xudoga shukr. Qizim, nima bo'ldi? Yo bizdan bironta xatolik o'tdimi?
Nega onajon? Biroz kutiladibsiz. Ha men bu yoqda to'y kunini kutib o'tirgan bo'lsam. Ayting jon bola. Bizdan nima ayb o'tdi? Sizda hech qanaqa ayb o'tgani yo'q onajon. Gap shundaki. Ayting, tortmasan aytaring qizim, eshitaman. Xijolatli bo'lsa ham mayli aytaman. O'g'lingizning fikri xayoli faqat o'sha sevinchda. O'zi yonimda yurgani bilan yuragi sevinchda. Meni sezmaydi deb o'yladilar. Men hammasini ko'rib turib juda ham ezilib ketyapman onajon. O'zim o'g'lingizni oldayib dars qilyapman. Men ortiq bunaqa yasha olmayman, tushuning onajon. Bunaqa yashashni istamayman. Bolam. Ahvolim, kasalligim o'zingizga ma'lum. Qancha umrim qolganligini bilmayman. Shu ozgina qolgan umrim o'g'lingiz oldida o'zim aybdor qilib o'tkazmoqchi emasman, onajon, tushuning. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Xuddi o'z onamdeksiz. Sizni ko'rganimda bolaligimda yo'qotib qo'ygan onamni ko'rgandek bo'lganman. Lekin uzr, men aliga oldlarda qololmayman. Meni kechiring. Yaxshi yetib keldingizmi? Hammasini o'rgatganimdek qildingizmi? Xuddi siz aytgandek qildim. Onasi betob bo'lib qopti dedim. Uni o'rniga men keldim. Xolasiman dedim. Yaxshi ham sezib qolishmadi. Ishqilib ishondimi? Ishondi. Juda yaxshi. Men bo'lamani ishontira olmaymanmi, Azamatjon? Siz meni makrlarimni bilmaysiz-da. A bunaqa ayollarni mingtasini aldab tashlayman. Nimalar bo'ldi o'zi? Hol ahvol so'rayman deb oyizga qo'ng'iroq qilgandir. Yaxshiyam oyiz olmadilar. Telefonlarni olganlarida bormi? G'irchamanda bo'lardi. Telefonlarni oyimni ataylab o'chirib qo'ygandi. Mana bu xizmat haqqingiz. O, rahmat. Mayli, yana biror xizmatlar bo'lsa, biz tayyormiz. Mayli, Azamatjon. Yana xizmatlar bo'lsa aytarsiz. Bo'pti. Yaxshi kunlarda ko'rishamiz. Shuncha gapirdim. Qaysarlik qilib turib oldingiz. Mana oqibati nima bo'ldi? Men qizingning yana qochib ketishini qayerdan bilibman? Oyi, tushunmadim. Sevinch oldin ham uydan qochib ketganmidi? Men hozir singlimni topib kelaman. Charchab ketdim. Bu tashvishlardan charchab ketdim. Baqirmaydi. Hep boring. Meni yotog'imga xotinchangiz bilan birga yotgani keldingizmi? Shuncha yil birga bosh qo'ygan yostig'imizni oyimchangiz bilan harom qilmoqchimisiz? Bunaqa qilganingizdan ko'ra meni pichoq bilan so'yib tashlaganingiz yaxshi emasmi?
sekin. Hey! Yukal! Ne yapıyorsunuz sizge? Yukal! Cinde misiniz? Var yukal! Bak geniz bu! Yukal diyem ben sizge! Tomis ketken misiniz? Yukal benim uyumdan! Yukal! Akma mı siz? Ne yapıyorsunuz bu? Açın eşiğini! Ha! Bazılarını bir gün uyudu uz oranı bulmasa bana şuna kabul edin. Açın dedim sizge! İyi kur git gör. Ay. Ha, nimaga kelding? Senga nima kerak? Yana kamsishga keldingmi? Singlim yo'qolib qoldi. To'g'riroq qochib ketgan. Tushunarli. Azamatga uzatmoqchi bo'lganingdan keyin nima qilsin bechora? Menga qara. Uni mabodo qayerdaligidan xabaring yo'qmi? Yo qayerga borish mumkinligini bilasanmi? Yo'q. Bilmayman. Aka bo'lib turib sen bilmasang, men qayerdan bilaman? To'xta. Uni qayerdaligini taxmin qilyapman. Xo'sh. U faqat bitta joyga borishi mumkin. Qayerda? Gapir. Agarda meni ham birga olib borsang, uni qayerdaligini aytishim mumkin. Ey! Ey! Ey Kamron! Tur o'rningdan. Etre! Tur! Katta xolani uyda yotibsanmi? Bor chiqib ket xonangga. Tur! Tur tur! Ayil! Bor ey! Yotishim qaraylar. O'g'lim, yotaqo. Kech onim. Kech yotaqo. Bo'ldi, uxlaver. Sevinç, bu yerda nima qilyapsan? Qayerga borishni bilmasdan sen uyingga kelaverdim. Ichkariga kir, yaxshi qilibsan, kir. Nima bo'ldi o'zi? Uydan ketdim. Nega? Azamat menga uylanmoqchi. Uydagilar rozi bo'lishdi. Majburlab unga berishmoqchi. Bilasan-ku, unda ko'nglim yo'q. Unga turmushga chiqishni tasavvur ham qila olmayman. Iye, Sevinch. Assalomu alaykum. Qalaysiz, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Keling. Nega tashqarida turibsizlar? Olib kirmaysanmi? Kiringlar ichkariga, ostonada turmanglar. Sezyapman, sen meni o'zingdan chalqitmoqchi bo'libsan. Shunaqa qilsam Ali yalinadi deb o'ylayapsanmi? Men faqat senga achinaman, xolos. Agar sen onamni hayotini saqlab qolmaganingda edi. Axir rostdan ham sen meni eng qiyin damlarimda meni yonimda eding-ku. Endi seni oting o'tib o'zing xastalikka chalinganingda men sendan voz kechamanmi? Yo'q, onam to'g'ri aytdilar. Men juda ham xudbinlashib ketibman. Onam uchun ham voz kecha olmayman.
gapirayotgan abonent boshqa yo'nalishga javob beryapti. Iltimos, aloqada qoling. Pozhalovsta. Chin ursin. Yana o'sha Shohruh bilan gaplashyapti shekilli. U bilan ertaga boshqa shey gaplashib olaman. Singlim aniq shu yerdami? Ha. Singlingni 100% shu yerdan topasan. Rostami? Ha. Aniq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizga kim kerak? Uzr, kech bo'lganda bezovta qildim opa. Singlim Sevinchni chaqirib yuboring, shu yerda ekan. Adashdingiz, bu yerda hech qanaqa Sevinch turmaydi. Opa, adashganim yo'q. Hey, voy shoshmang. Qayoqqa ketyapsiz? Menga qarang. Sevinch. Baqirmang. Chiq bu yerga. Nima haqqingiz bor birovni uyiga kirib baqirishga? Opa, aldashga urinmang. Sevinchni yashirib qo'ygansiz. Sevinch, chiq dedim senga. Sevinch, nega ishonmaysiz odamga, a? Tinchlikmi, Said? U marras. Singlim yo'qolib qoldi. Nima qilyapsiz? Ayt, uni qayerga berib ketding? Ish joydami? Nima haqqingiz bor bunaqa qilishga? Men uni qayerdaligini bilmayman. Aldama. Aldayotganim yo'q, bilmayman. Xolasing ana bor, tekshirib ko'r. Salozini bosib ol. Agar singlim yo'qolishida qo'ling borligini bilib qolsam, mendan yaxshilik kutma. Bu nimasi endi, a? Nega u Sevinchni bu yerdan qidiryapti? Oyi, tinchlaning. Bu shunchaki anglashilmovchilik. Anglashilmovchilik degin? Erta indin to'ying bo'lay deb turibdi-ku. Sen bo'lsang haliyam shu qizni orqasidan yuribsanmi, a? Haliyam o'shandan umidingni uzmadingmi? Oyi, unaqa emas. Unaqa bo'lmasa, Sevinchni akasi bekorga qidirib kelmagandir. Bir gap borki, shunaqa tap tortmay kelyapti. Osiyo sendan nimaga charchaganini mana endi tushunyapman. Oyi, unaqa demay. Nima? Sen bola meni o'ligimni ko'rmoqchimisan, a? Oyijon, unaqa demay. Oyi? Oyijon? Nima bo'ldi? Tinchlikmi, oyi? Tinchlaning, oyijon. Xo'p, oyi. Bo'ldi, bo'ldi. Men boshqa Sevinch haqida umuman gapirmayman. Xo'pmi oyijon? Osiyoga uylanaman. Bo'ptimi? So'z beraman oyijonim. So'z beraman oyijon. Bo'ldi oyijon. Bo'ldi, tinchlaning. Yuring. Yuring. Ichkariga kiraylik. Men sizga choy damlab beraman. Ichasiz mazza qilib. U bu yerda yo'q. O'ziyam g'irt ahmoq bo'lib ko'rindi bularga. Bo'lishi mumkin emas. Yaxshilab qaradingmi? Hech qayerda yo'q, tushunyapsanmi? Yo'q. Yana boshqa joylarni ham qarab ko'raman. Uzr, sizlarni ham bezovta qildim. Uyimga sovchilar kelishgan. Yaxshi-ku? Men rozi bo'lmasam ham majburlab uzatishmoqchi. Oilamdagilar meni tushunishmayapti. Shunaqa deng. Chatoq bo'pti-yu. Bolasini ko'yniga qaramaydigan ota-onalar ham bor ekan u. Buni qarang. Bugun bizga ham sovchilar keluvdi. Qizim bilan bir joyda ishlarkan. Azamat degan yigitdan. Onasi bilan gaplashib oluvdik.
onası uyga çakırıp bizi mehmon qildi. Endi sovchilikka kelay deganda tobi bo'lmay qopti. Masinasini jo'natibdi. Azamat xolasi. Juda ham yaxshi ayol ekan. Ha, qizim? Oyjon, siz kiravering. Xo'p. Tinchlik. Ha, tinchlik, kiravering. Nimaga ko'tarmayapti? Ko'tar telefonni. Qizim, qayerda eding? Ah, nimaga go'shakni ko'tarmayapsan? Buna ahamiyati yo'q. Bu nimasi? Senga nima bo'lyapti qizim? Sizlarga nima bo'lyapti o'zi? Nega ko'ra bila turib meni yana olovga tashlayapsizlar? Ota-onam bo'lganingizlar uchungina sizlarga itoat qilyapman, yana o'tgan safargidek do'zaxga rozi bo'lyapman. Bu nima deganing? Oyi. Azamat aslida Feruzaga uylanyapti. Uni sevadi. Nima? Ha. Hozir Feruzaning uyidan kelyapman. Feruzani onasi o'z og'zi bilan aytdi. Ular allaqachon kelishib qo'yishgan ekan. Bugun xolasi sovchilikka boribdi. Tez orada to'y qilishar ekan. Voy shurim. Bu nimasi, dadasi? Azamat ham Temurga o'xshab qizimni ikkinchi xotin qilib olmoqchimi? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Dada. Sevinç. Kızım tohta. Sevinç. Assalomu alaykum, Bobur aka. Vaalaykum assalom. Ko'chadimi? Tinchlikmi, Bobur aka? Tez meni oldimga yetib kel. Nimaga? Men uydaman. Oldimga yetib kel. Xo'p bo'ladi. Yaxshi. Siz menga ishoning. O'tgan safar ham Temur aka bilan unashtirilganimizda uni boshqa oilasi bor deganimda quloq solmadinglar. Endi Azamatni gapirsam ham menga ishonmayapsizlar. Dada, iltimos menga ishoninglar. Qachon? Ha, qachon meni o'z qo'limga qo'yasizlar? Qachondir meni ko'ylimga qaraysizlarmi o'zi? Bo'ldi qizim. O'zingni bos. Hozir Azamat shu yerga kelsin. Dading hammasini hal qiladi, to'g'rimi? Mana ko'rasan. Bugun hamma narsa o'z nihoyasiga yetadi. Labay oyijon, eshitaman. Tez uyga qaytgin. Tinchlikmi? Senga uyga qaytdi. Keldimi? Ha, keldi. Tezroq yetib kelsang, maslahatlashadigan ishi bor.
Xo'p, oy, hozir yetib boraman. Xo'p, tezroq yetib kel. Xayriyat, singlim uyga qaytgan yaxshi bo'pti. Ha, qizim? Nega uxlamayapsan? Uyqum kelmayapti, oyijon. Nega? Nega uyqu kelmayapti? Keling, oyijon. Nega uyqing kelmayapti? Turing. Vijdonim qiynalyapti. Vijdon? Odamda vijdon bo'lsa, qiynaladi. Ha? Qiynaladi, tinch qo'ymaydi. Qizingiz juda ham yomon odam. Juda ham yomon ishlar qilyapti. Ah! Menga ayt. Yengil tortasan. Sizga aytmasam, kimga aytaman oyi? Meni sog' odam eshitmaydi. Bilasmi, bir yigitni aldab yuraman. Ana xolos. Bu yerda bo'lsa, sizni qiynagan. Bir iflosdan uchib olishim kerak. Qamataman. Qamataman. Ha, men o'zim uni qamataman. Lekin bu ikki ishi o'rtasida shunaqa qiynalib o'ralashib ketdim. O'zim ham qiynalib ketdim, oyi. Bu ishlar shunchalik chigalki. Ha, chigal. Ravshan oldida vijdonim qiynalyapti. Ravshan. Mahmud meni shantaj qilyapti. Mahmud. Bu yerda Obidaga tufayli Timurdan qasos oldim. Obid. Bobir aka. Sen bu yerda nima qilyapsan? Bobir aka chaqirgandilar. Ke azamat. Assalomu alaykum. Qani menga to'g'risini aytchi. Qachondan beri sen qo'sh xotinlik bo'lishni istab qolding? Tushunmadim, nimalar deyapsiz? Tushunmadingmi? Yo'q. Feruzanikiga sovchilikka borganingiz yolg'onmi? Men Feruzaning onasi bilan gaplashdim. O'z og'zi bilan aytdi. Bo'lmagan gap. Nimalar deyapsan, Sevinch? Oh, sen meni singlimni aldamoqchi bo'ldingmi? Ikkinchi xotin qilib, ustidan kulmoqchi bo'ldingmi, marras? Bor. Bo'lmagan gap. Singling adashyapti. Men faqat bugun sizlarga sovchi jo'natdim. Nima? Meni yolg'onchiga chiqaryapsizmi? Unda ketdik. Hozirroq Feruzanikiga boramiz. Xo'sh. Çınırsana.
farkı yok ku. Alaka yok ku. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ya, tinchlikmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz yaxshimisiz? Azamatjon bolam, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Opa, bularga o'zingiz rostini ayting. Bugun Azamat uyingizga sovchi yubordi. To'g'rimi? Sen bunaqa yuraversang, to'y cho'zilib ketadi-ku axir. Bu masa peritoz bo'lishi mumkin. Doktor, dorini bering. Ko'nglim sezib turibdi. Qizimni yo'qolishida seni qo'ling bor. Sevinchning ahvoli og'ir. Asabimga tegma, Temur. Yaqinda men ham Oltizga boraman. Didor ko'rishamiz. Olovli yurak. Olovli yurak, yurak. Olovli yurak, olovli yurak. Mart yigitning ko'ksida sarson birgina tilak. Dost va sevgi ichida qolgan olovli yurak. Jon qiynalar har zamon kecholmaysan hech qachon. Ikkisi ikki gumon sevgi bir yon dost bir yon. Soxta dostda oqibat soxta yor va dal